Qayerga, qanday qilib va nima uchun? Bugun Amerika orzusi haqida gaplashamiz va Islombekdan shu savollarga javob topamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Dastlab o'zingiz haqida ma'lumot berasiz, odatdagidek. Ismim Islombek, yoshim 16 da, Andijon viloyatida tavallud topganman va hozirda shu Target International School'da ta'lim olib kelyapman. Biz ko'rsatuv mehmonlariga doim shu savolni berganmiz, ya'ni nima uchun Targetni tanlaganingiz? O'rinli savol. Targetni tanlaganimdan maqsad, ya'ni Target o'zining avvalo biznes treninglari bilan meni rom etgan, keyin fanlar har xilligi bilan, ya'ni matematika, ingliz tili, arab tili, mental arifmetika, tanqidiy fikrlash va qo'shimcha SAT fanlari ham. Nima uchun aynan SAT-lar yoki ingliz tili meni bu yerga rom etgan? Chunki meni maqsadim oldin ham va hozir ham Amerikada o'qish va Amerikada o'qish uchun SAT sertifikati juda ham muhim sertifikatlardan biri. Hozir sanab o'tgan fanlaringiz juda ham ko'p va kun davomida faqat shular bilan mashg'ul bo'lish qandaydir bir nagruzga tug'dirmaydimi sizga? Ha, ba'zi holatlarda tug'diradi, lekin ko'pincha dars jadvallari shunaqa joylash planlashtirilgan. Avvalo 2 dars asosiy o'qituvchiniki bo'lsa, keyin self study bo'ladi. Keyin abitga chiqamiz. Keyin yana 4-chi dars boshlanadi, matematika yoki qanaqadir asosiy fanlardan. Keyin yana self study qo'yiladi. Self study qo'yilgan paytda o'zimiz dars qilamiz va osonroq vazifalar qilish orqali dam olsak bo'ladi. Faqat rostini aytasiz, sizga qanday bir tizim yoqadi? Joski bir juda ham tartib va tizimlashtirilganmi yoki bo'lmasam sal erkinroq? To'g'risini aytsam, neytral holatdagi tizim yoqadi. Qaysi joylarida joskilashtirilgan, qaysi joylarida erkinlik berilgan. Ya'ni hammani o'ziga yarasha individual qanaqadir tizim bo'lsa yaxshiroq bo'lasizdi. Obshiy auditoriyaga qaragan. Ba'zilarga joski tizim kerak, chunki dangasa bo'lishi mumkin. Ba'zi insonlarda qaysi fanga dangasalik yo'q, moyillik bor, lekin boshqa fanlarga dangasalik bo'lishi mumkin, qiziqish past bo'lishi mumkin kerak bo'lgan fanlarga. Shuning uchun shunga qarab qo'ysa yaxshi bo'lasdi. Neytral holatda. Zo'r variant. Va keyingi savol. Nima uchun aynan Amerika orzusi? Birinchi o'rinda Amerikadagi universitetlar, u yerda juda ham top universitetlar ko'p. Va ikkinchisi Amerikadagi nima desa bo'ladi? Qanaqadir o'ziga boshqacha atmosfera bor, ya'ni odamlar juda ham muloyim. Siz birovga urilib o'tkazsangiz ham sizga sorry deyishadi, ya'ni uzr deyishadi, sizdan ayb bo'lsa ham. Keyin insonlar uchun juda ham katta qulayliklar yaratilgan, juda ham katta. Shuning uchun. Target bilamiz, biznes va axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan maktab. Sizda bu yerga kelishdan oldin ham biznesga va umuman IT sohasiga qiziqish bo'lganmi? Bu yerga kelishimdan oldin biznes sohasiga qiziqish bo'lgan. Shu aytib o'tganimdek, basic treninglari meni o'ziga jalb qilgan. Shu biznes sohasiga adashmasam 2 yil oldin qiziqishni boshlaganman. Shu o'zini bobom, tog'alar bilan biznes yo'nalishida ketgan, shularga qarab balki ham shu sohaga tortgandirman. Shu biznes sohasiga qiziqish bo'lgan. Va bizga ma'lum qilishlaricha siz gimnastikaga ham qiziqqansiz. Bu qanday bo'lgan? Ha, u adashmasam 4-chi yoki 5-chi sinflarda o'qiganimda shu gimnastikaga Ozodbek Nazarbekovni o'g'li bo'lasizda, shu televizorda ko'rib qolganman. Har xil konsertlarda haligi chiqib turib, har xil fintlar qilib saltalotgan, qo'llar duyulgan, keyin dadamga borib aytganman. Dadam, men ham gimnastikaga bormoqchiman. Shunaqa triklar qilmoqchiman degan. Keyin habobdi degan. Shu o'zini kasbdoshining o'g'illari bilan meni gimnastikaga bergan, 3 kishilik. Boshida juda ham kichkin edik, keyin nimjon edik. Bu gimnastikada sportivniy gimnastika bo'lgani uchun birinchi sportivniy gimnastikaga qatnashganman. Ya'ni oddiy salta, palta, turnikdagi har xil triklar qilasdik. Qiynalganman boshida, juda ham nimjon bo'lganim uchun sheriklarim meni o'tib ketasdi. Menga yoqmasdi. Keyin uyga kelib ham shu har xil triklar qilasdi, bir shu yordam beradigan mashqlar qilasdi, harakat qilasdi, lekin o'xshamasdi. Men ularga qaraganda ancha nimjon edim. Nima deb o'ylaysiz? Kuch ko'p odam ko'p turnik tortadimi yoki bo'lmasam gimnastikadagi yengil bir oson turib qiladigan odammi? Tortinishda vesam rol o'ynaydi, keyin shu har doim tortinib kelgan va muskullari tayyor bo'lgan odam yaxshiroq tortinadi, ko'proq tortinadi. Siz qancha tortasiz? Paytida 23 ta 24 ta tortinganman. Hozir? Hozir 16 tacha bo'lsa kerak. Keyin qanday bo'lgan gimnastikadan biznesga o'tib ketish? Xo'p, gimnastikaga borganman.
Şu 1-2 yıl var gelmeden keyin şu gimnastikamız o'zini o'quvchilari şu sportchilari aro olimpiada bo'lgan kichkina. Shu olimpiadada qatnashganman. U paytda sport sportivniy gimnastikadan trampolin batutga o'tgan edim. U ya'ni trampolin batutda siz shu batutda sakrab tryuklar qilasiz, har xil salta palta degandek. Shundan bizda musobaqa bo'lgan. Musobaqaga chiqib turib, dastlab tayyorlanibman. Pas bal olganman. Har bir qilgan harakatingizga oyog'ingizni uchigacha tekisligiga qarab ham bal qo'yadi. Shunda ham pas bal olganman, keyin ruhiyatim tushib ketgan. Keyin uyga borib o'ylanib qolganman, shu uydagilar ham shu kuni ota-onalar ham kelishgan ko'rgani. Men otam menga aytmadi, kelaman yoki kelmayman deb otamga aytganman, lekin otamni ishlari chiqib qolib kelmagan ekan. Rasa qidirganman, meni nima deydi haligi, muvaffaqiyatsizlik uchraganim ko'rib qolmadimki, kelmadimikin deb qidirganman. Keyin so'rasam kelmagan ekan, yuragimda qanaqadir tinchlik bo'lgan, ko'rmadim uni deb. Endi baribir otangiz yoki ota-onangizga qanaqadir muvaffaqiyatsizlikka uchraganingizni bilishi sizga qanaqadir noqulaylik olib kelar ekanda. Shu keyin gimnastikani shu muvaffaqiyatsizlikka uchraganimdan keyin ko'nglim sovdi, uyga bordim. Uydagilar ham qo'llab-quvvatlashdi. Undan keyin o'ylanib qoldim. Kelajakda men gimnastikachi bo'lmoqchimanmi deb. Keyin bu sportni tark etdim. Oradan 1-2 yil o'tdi. Shu biznes sohasiga qiziqishni boshladim. Aha, demak, hozir men tushunishim bo'yicha siz muvaffaqiyatsizlik sabab qiziqishdan voz kechgansiz va agarda, deylik, mana biznesga qiziqyapsiz hozir, bunda ham endi aytib bo'lmaydi, muvaffaqiyatsizlik bo'lsa, siz undan osonlikcha voz kechasiz? Yo'q, faqatgina gimnastikani muvaffaqiyatsizlik uchun emas, shu o'zim o'ylab qolganman, aytib o'tganimdek, kelajagimni bu sportdan ko'ra olmaganman. Tushunarli. Odamlarga foyda olib kelishini bilmaganman. Nima uchun aynan biznes? Biznes yo'nalishi avvalo biznesda menga boshqarish yoqadi. Ya'ni odamlar bilan ishlash. Ya'ni jamoa yig'ish, jamoaviy ishlar yoqadi. Bunday bu ish jamoaviy ishni yoqtirishimni shu maktabda klasskom bo'lganimda, 8-sinfdan boshlab klasskom bo'lganimda bilganman. Shu klasskom bo'lganingizda shu qanaqadir sinfni boshqarishingiz kerak bo'ladi. Chiqib o'rtaga gapirishingiz kerak bo'ladi. Ba'zi ishlarni bajarishingiz kerak bo'ladi. Shundan keyin shu shunaqa tarzda ketgan, keyin klasskom bo'lish yoqib qolgan. Keyin o'zim tog'amni shu biznes sexi bor. O'zini oyoq kiyim shunga borasdim. Tog'am ham shunaqa har xil nima desa bo'ladi, ishlarni boshqarib, ularni ko'rib o'tirasdim shu jarayonlarni. Shu meni maktabdagi klasskomligimga o'xshashdi. Keyin biznes sohasiga shunaqa birinchi qiziqishim shu jamoaviy ishlash bo'lgan, shu qiziqishim bo'lgan. Keyin sekin-sekin kirib kelganman shu sohaga. Va bu sohada muvaffaqiyatga erishish uchun Amerikada o'qish shart deb bilasiz hozir, to'g'rimi? Hozirgi zamonda umuman Amerika emas, umuman o'qish shart deb bilaman. Chunki masalan, deylik 10 yil, 20 yil oldin biznes qilish oson edi. Ya'ni oldi-sotdi qilib yoki ishlab chiqarish bilan shug'ullanib, chunki konkurentsiya kam edi. SSR davridan endi chiqqan paytlarimiz bir 10-20 yil o'tganda ham biznes ochib, uni yuritish oson edi. Lekin hozirgi zamonda ko'proq innovatsiya qilgan odam, marketing degan narsalar chiqqan, marketing strategiyalarni boshqarishni bilgan odam biznesda yurishib ketyapti. Ya'ni muvaffaqiyatga uchrayapti biznes yo'nalishida. Va nima desa bo'ladi, ko'pincha shu narsalar asosan universitetlarda o'tiladi, ya'ni oliy ta'lim muassasalarida, universitetlarda o'tiladi. Shuning uchun o'qish shart deb bilaman. Amerikaning aynan qaysi universiteti? Universitetlar juda ham ko'p, lekin orzuim bor shu Amerikadagi eng kamida top 10 tali universitetga yoki top 20 tali universitetga kirish. Eng katta shu orzuim Harvard universitetida o'qish. Xo'p, Harvard universiteti menimcha juda ham ko'pchilik orzu qiladi va albatta juda ham zo'r universitet. Umuman talablari ham shunga yarasha. Nima qilyapsiz? Avvalo qanaqa talablari bor deb aytadigan bo'lsak, birinchi o'rinda albatta universitetga borgandan keyin u yerdagi ya'ni beriladigan bilimlarni tushunish uchun ingliz tili, ya'ni IELTS sertifikati majburiy, chunki ularga siz ingliz tilini bilasizmi, bilmaysizmi bilish kerak. Keyingi o'rinda SAT sertifikati bor, ya'ni Amerikaning o'zining shu matematika va ingliz tili bo'yicha testi.
Bizde xuddi O'zbekistonda DTM testi bo'lgan edik, Amerika'da ham shu SAT testi bor. Shu test keyin aslida IELTS va SAT o'rtacha 50% shu universitetga kirishingiz yoki grant olishingiz qanaqadir rol o'ynab beradi. Keyin yana 50%ini portfolio rol o'ynaydi. Portfolioga motivation letter, o'zingiz haqingizda keyin letter xat bor, shular kiradi. Yana bitta odamdan eshitib qolganman, bitta do'stimdan. Qanaqadir muzikalli instrument, ya'ni musiqa asbobini chalishni bilsangiz ham, bu ham qanaqadir sizga plus bo'lar ekan. Chunki u yerlarda qanaqadir musiqa asbobini chalishni bilmasangiz, bu uyat hisoblanar ekan. Ijodkorlik rag'batlantiriladi. Har tomonlama bo'lish kerak ekan. Keyin yana qanaqadir volontyorskiy ish qilgan bo'lsangiz, u ham hisobga olinar ekan. Keyin olimpist bo'lsangiz ham sizga juda ham katta plus bo'ladi grant yutishga, universitetga kirishga, chunki olimpiadaga qatnashgan odam jim o'tirgan odam bo'lmaydi deydi. Demak, musobaqalarda qatnashib, o'sha mahalliy musobaqalar deganimizmi yoki xalqaro va umuman qanaqadir bir sertifikat va diplomlar egasi bo'lish sizga grantga yordam berishi mumkin. Ya'ni scholarship yutish yordam beradi. Siz shunaqa qandaydir bir portfolioni boyitganmisiz nimadir bilan? Yo'q, avvalo shu boshlang'ich etapdagi IELTS bilan SAT hozir shu o'qib kelyapman. 16 yoshsiz. Yoshim 16 da, ha. Yoshim 16 da, hali yana 2 yil vaqtim bor. Xudo xolasi maqsad 2023 yilda uje application topshirib, keyin kirish. O'zingiz bilasiz, Amerikadagi universitetlarda application ertaroq ochiladi, ya'ni universitetga kirish. Shuning uchun ertaroq topshirib qo'yish. Nimaga misol deylik, Polshani tanlashyapti, Koreya, Qozog'iston. Nimaga oson variantni tanlamaysiz? Nimaga balandorga osilyapsiz? Shu bobom har doim shu asosan balandorga osil, rus tilida ne ryba, ne myaso degan so'z bor. Yo, balg'aga ishmas yoki oddiyga ishmas degan, ya'ni o'rtada bo'lmagan degan hech qachon. Yo, umuman o'qima, qanaqadir biznes yoki qanaqadir ishda ishladi yoki yaxshi o'qishda o'qi dedi. Yana bir gap bo'lardi. Ishlasang yo katta pulga ishla yoki tekinga ishla. Tekinga ishla. Aha. To'g'ri. Tushunarli. Umuman SAT va IELTS'ning farqi, mana o'qiyapsiz ikkalasini ham. Qanaqa bir o'zgarish? Endi SAT'ga keladigan bo'lsak, SAT'ni yaqinda boshladik. Ya'ni SAT haqida juda ham katta ma'lumot bera olmayman, lekin avval bu yerga kelishdan oldin, ya'ni IELTS'ni boshlashdan oldin IELTS xayolimda boshqacha narsa edi tasavvurimda. Ya'ni ingliz tilini yaxshi bilsangiz, IELTS deb yaxshi topshirasiz degan fikr bor. Lekin bu yerga kelgandan keyin tushundim, IELTS topshirishni ham o'zining strategiyalari bor ekan, o'zining yo'llari, speakingni ham o'zini, masalan, qoidalari bor ekan. Qaysidir qismida siz faktlar gapirishingiz kerak, ya'ni asoslangan bo'lish kerak gaplaringiz. Qaysidir jarayonlarida o'zingiz haqingizda umumiy o'zingiz fikringizni gapirishingiz kerak ekan. Hobbilar. Hobbilar haqida gaplashamiz. Hobbilarga keladigan bo'lsak, kitob o'qish hobbim bor, keyin qo'shiq aytish. Qaysi kitoblar? Kitob asosan shu o'zingizni rivojlantirishga kerak bo'lgan kitoblar, shaxsiy rivojlanishga kerak bo'lgan kitoblar, keyin shu u ham shaxsiy rivojlanishga tegishli psixologik kitoblar. Keyin tengdoshlarga 3ta kitob tavsiya qilasiz. 3ta kitob. Birinchi o'rinda Jen Sincerno'ning kitobi bor. Endi ruscha kitob o'qiyman asosan, o'zbekcha o'qiyman, shuning uchun ruscha tavsiya qilaman. Ni Si degan kitobi bor. Shuni tavsiya qilaman. Bu o'zingizga bo'lgan ishonchingizni oshirishda, ya'ni nima desa bo'ladi, hayotda o'zingizga ishonishingizga juda ham katta yordam beradi. O'zingizga ishonch hayotimizda juda ham kerakli narsa. Busiz hech qanaqa maqsadlarga erisha olmaymiz. Xo'p, ikkinchi kitobim moliyaviy bilim haqida, Boyota va kambag'al ota kitobi. Juda ham foydali kitob. Moliyaviy bilim olish uchun, umuman pulni qanday boshqarishni o'rganish uchun. Va uchinchi kitobim, hop, uchinchi kitob Dale Carnegie kitobi. Qanday qilib odamlarga ta'sir qilish va qanday qilib do'stlarni orttirish degan kitob. Bu kitobda siz o'zingizning muomalangizni, ya'ni shu qanaqa qilib qolgandagi muomala qilish kerak, qanaqa qilib do'stlarni orttirish kerak, ya'ni hammamizda har xil holat bo'ladi kelajakda. Masalan, qanaqadir ishga kirsangiz, kattaroq ishga, xo'jayiningiz bo'ladi, xo'jayiningizga qanaqasiga muomala qilsangiz bo'ladi, shularni o'rgatadi. Islomiy, biz bu suhbatlarni nima uchun tashkillashtiramiz? Chunki
Mana hozir bu narsalar videoga olinadi, muhrlanadi va ma'lum bir saytlarga qo'yilgandan keyin bir necha yillardan keyin ham tomosha qilish mumkin va siz buni kuzatib turib, deylik 10 yildan keyin, 20 yildan keyin men o'sha payt shunaqa degan edimda bir eslashingiz qandaydir nostalgiya va bu bizga ham qanaqadir bir zavq beradi. Maqsadlar tomon odimlaysiz, to'xtamaysiz. İnşallah. Sohbet için rahmet. Rahmet katta. Sağ olun. Rahmet.